Ana, man ketsam xor bo'lasan. Bir kosa ovqatingni ham pishirib Sansirama, yeyolmaysan. kim sansirayapti? Sansirayman, sansirayman. Ketasanmi? Ket, bor. Ketaman ham, Bor. ketaman ham. Yur, oldimga tush. Sidiralmay o'l, otangga o'xshab. Yur, tez tez bor. Bashiring qurg'urlar. Sallaga tegib man nima ko'rdim? Seni G'ingshima, g'ingshima, hayda, turib tur. Ha, nima qaytding? Man siz uchun qaytganim yo'q. Yoshlik tarog'im qolib ketibdi. O'likka o'xshab uzala tushib yotolmaysan, nariroqqa turing. Ya, oyog'ingni tort. Ha. Qani meni tarog'im, a? Yig'layapti. Boshingizni ko'taring. Bunaqa yostiq tagida qolganmi? Mana ko'tingiz tagiga bosib yotib olgansiz. Oyog'ingizni torting, meni yo'lim to'smang. Yur, oldimga tush. Beting chirigin, bolalar. Sanam erta katta bo'lsang, otangga o'xshagan bir Yomon ey! O'chir! Mana shu yerda turib tur. Ha. Kechirim so'ramang. Qaytganim yo'q. Dazmolda o'chiribmanmi, yo'qmi, shuni bir ko'ray dedim. Ha, o'chiribman. Bolani ber bu yoqqa. Nimamicha mizig'ing oqizib yig'layverasan? Yur, oldimga tush. Ey, otangga o'xshamay o'l, Mirza Terak. O'chir, o'chir, o'chir. Tur, tur mana shu yerda. Jim. Ha. Ukang. Yalinmang. Men siz uchun qaytganim yo'q, tushundingizmi? Aptini qara buni, qora tappi. Nimasiga tekkan ekanman shuni? Shu. Lalakoga kelganman, tushundingizmi? Nima edi u? Bolani tagligi tinch uxlaydi, tagi quruq turadi, allergiya chaqirmaydi. Yur, oldimga tush. Tez tez yur. O'chir, o'chir. Manakkinang chirisin sanlar. Nima ovqat qilay? Ye, sen ketmadingmi? Mana bolalaringiz yig'lab qoldi, ichkib, dadam, dadam deb. To'ymala dadangga. Men hech narsa demadim-ku. O'chir. Qachon ketasan qayt? Ertalab ketaman nonushta qilib. Sen hayotda ketmaysan. Sanlarni fishkalaring shu. Ketaman, ketaman deb qo'rqitasan odamni. Sevmaysanmi hay? Men ketdim, ovqat qilaman. Nima ovqat? Qaydan bilay? Qara orasizmi? Bizni sevgimiz boshqacha.